assalomu alaykum Pena Blog o'zbekiston kanali obunachilari mana do'stlar kecha 12 mart kuni yomg'irlarda video chiqargan edik Pena Blog g'ishlarimiz suvni taydi, turibdi degan ko'pchilik kommentariyan ertasi kuni bir kundan keyin ham chiqaring odamlar ko'rsin suvni ichida bir kun turganini ham degan mana do'stlar ko'rishar mumkin agar shu suvda erib ketganida edi suvga botib turibdi mana bu tepadagi g'ishlari yiqilib ketishi kerak edi do'stlar mana bu tomoni sel suvni ichida turibdi mana bu yerda ham mana bu g'ishda endi qurdim deganda yomg'ir yog'ib qurdim deganda yomg'ir yog'ib to'rtinchi beshinchi marta suvni ichida turishi mana agar ko'rinayotgan bo'lsa suvni ichida turibdi ko'rishlaringiz mumkin mana shu ustilariga ham xuddi shunday yomg'ir yog'gan do'stlar qashqadaryo muborak tumanida ishlab chiqaryapmiz joyida o'n ikki yarim ming so'm yuklab beryapmiz xitoy poroshogiga chiqqan xitoy poroshogini o'zbekiston bo'ylab yetkazib beryapmiz mana tumbali yig'ishtimiz latokchali yig'ishtimiz hech qanday erib ketmadi g'ishtlarimiz ko'rishlariniz mumkin ko'pchilik suvda erib ketadi bo'lmaydi deb har xil gap so'zlar qilib şey tashlayaptida yomg'irni ko'p yog'anini ko'rishlariz mumkin do'stlar like layklarni bosamiz kanalda yangi bo'lsangiz obuna tugmachasini bosishni unutmangiz penoblok haqida bundan ham yangi yangi qiziqarli videolar chiqarishda davom qilamiz